tanlash imkoniyati o'z qo'lingizda xonadon sotib oling sovg'asiga avtomobil oling salobatli men gul qog'ozlarini tavsiya qilaman ga here, well, bir yigit ish so'rab keldi qo'lingizdan nima keladi я хочу помочь всем нуждающимс bir yuz boladan atigi ikkitasi yetim Pasportim qozog'istonga borib yo'qotib qo'ydim deb xonadonni o'rgandik o'zini tutishi 20 yoshga javob bermaydi пугали из за этого я не буду конечно врать diplom bor pasport bo'ladi он же не учился как она как вы ему диплом даете я не понимаю biznes ekana bugun assalomu alaykum mahallada duv -du gap yana efirda assalomu alaykum studiyamizga bir yigit ish so'rab keldi mutaxassislarimiz unga yordam bera oladimi bugun shu haqida mavzuyimiz ishsizlik lekin ba'zan hayron qolaman odamlar nega televideniyaga ishsiz ish so'rab kelishadi boshqa joylar ham borku lekin har xil vaziyat bor ota onasini farzandi bo'lgandan keyin albatta ota ona farzandiga bir hunar topishga yordam beradi lekin boshqa vaziyatlar ham bo'ladi ya'ni shu bugungi qahramonimiz aynan mana shu vaziyatda ota ona unga yordam ber olmaydi va u juda qiyin bir ahvolga tushib qoladi bizni qahramonimiz bor keling shu qahramonimizni studiyamizga chaqirsakda batafsil uning o'zidan eshitsak marhamat здравствуйте здравствуйте садись mani ismim sergey familiyam rash uzum ditdomda chiqqan edim keyin keyin o'shanda mani dtdomda chiqargani keyin o'sha kollejga borganimda kollejda anaqa manga aytishdi anaqa o'qi sanga uy berishadi sanga anaqa hamma narsasi berishadi keyin detdomda shunaqa deyishdi a siz bordigiz kollejga kollejga bordim где то bir oy anaqa o'qidimda keyin o'sha bir oydan keyin bir oydan keyin что manga anaqa anaqa bola yetishadi keyin anaqa san anaqa pul berpul no pul anaqa gaplardan pul bersang keyin uy berishadimi ha shunaqami yeah. mm. и ish ham berishadimi o'sha mm. manga anaqa hech narsa berishmaganda o'shanda anaqa man hozir endi uh, ma. yeah. kollejda o'qidingmi qancha o'qiding bir yil roy bir oydan bir oy bir oy o'qigandan keyin kimga pul berish kerak ну bolalar o'sha yerda borda starhi kasniklr o'sha anaqa man o'shaerda anaqa mani pugat qilishganda что anaqa qo'rqitishdi sani nima deb agar pul ber bermasang man sani anaqa o'ldiraman shunaqa qilaman deb a san u bolalarga pul berishing kerakmedi keyin qanchau so'rashdi shunaqa gde to olti yuz ming shunaqadekeyin asal detdomdan chiqqan bo'lsang qayerda sanda pul bor mn Ma, mana anaqa o'sha yerda stipendiya berishadiyu qancha shuni bilmasam stipendiya gde to yetti yuz shunaqa ming sanga berishmadi biror bir marta yo' yo' berishmagan hech qachon berishmagan stipenya bir oy ichida hali ulgurishmagan yo'q h ho'p demak u bola pul so'rashdi san qo'rqding qo'rqdimda keyin hmm, o'sha o'sha anaqa o'sha yerda manga manga anaqa как ну губу там мне растекли когда это я я не послушал все такое прочее и вот у urishdi seni demoqchisan hop и о o'sha anaqa где то ikki yil davomida anaqa man o'qishga ah. bormaganmanda san ustozlarni oldiga yo direktor oldiga kirmadingmi mani mana bunaqa qo'rqitishyapti nima qilayman bir oydan beri o'qiyapman hali stipendiya olganim yo'q pul so'rashyapti demadingmi qo'rqdingmi bolam ha Уже ikki yil bo'lyaptida keyin mm. siz san ketding keyin kollejdan birov orqangdan bormadimi qayerga ketyapsan nima qilyapsan o'sha yerdagi ustozni hech kim orqangdan qidirmadimi seni yo'q masterlar kelganda uy uyga anaqa keldimi nima deyishdi man sanga anaqa o'sha yaxshi ishlar anaqa ta'minlab anaqa qilaman beraman ha o'sha man o'yladimda то что mani hech kim hech kim anaqa ну yordam berolmaydi deb o'yladingmi kelishdiyu oldinga yordam beramiz deb xohlamadingizmi yo'q xohlatim anaqa qo'rqududimda bolalarni ota onang kim onam bor faqat onam o'sha anaqa родительский права aq решать qilganda onalik, onalik huquqidan mahrum qilishgan qachon mm, mm. ancha bo'ldimi u mahrum qilishganiga 2012-yilda anaqa mahrum qilishdi uni qayerda yashayapsan hozir hozir anaqa данный moment onam bilan uh, yashayman yashaymanda uh. o'sha Onam bilan yashayapsan chunki yashaydigan joying yo'q nima mm. ish qiladi oying onam hozir pensiyada anaqa nafaqadalar onangizni o'zlarini uylari bormi дом uyimlar biza ijodiy guruhimiz bilan xonadonni o'rgandik kecha bir necha ma'lumotlar to'pladik onangiz bilan ham suhbatlashdik sizga bitta savolim yoshingizdan ko'p ko'chaga chiqib ketar a bir yo'qolganingizda uch to'rt kun uch to'rt oy hattoki uch to'rt yillab ham onalari bularni qidirgan holatlari bo'lgan ah, ekan shu gap rostmi ha rost oxirgi marta qachon va qanchaga chiqib ketdingiz uydan o'sha ikki ming o'n ikkinchi yilda anaqa man oxirgi marta где то yanvar kuni anaqa chiqqanmanda keyin mani anaqa ditdomga anaqa topshirib anaqa qilishdi ho'p hozir qochmayapsizmi uydan yo'q hozir anaqa normalniy anaqa o'tirbman uyda ish qidiryapsanmi man o'zim anaqa hamma joyda qidiryapman qayerga bording ish qidirgani moykaga keyin stroykaga borganmanda o'sha anaqa hech kim olmayapti olmayapti hujjat yo'qd pasport anaqa uchun qani pasporting Pasportim o'zi mana qozog'istonga boribanaa o'sha yerdaanaqa yo'qotib qo'ydim de, pasport qayerda yo'qotib qo'yding qozog'istonda 2019 yil mart oyida qahramonimiz qozog'istonga chiqib ketganlar va u yerda ishlash jarayonida pasportlarini yo'qotganlar keyin yana bitta savol aynan shu mavzu yuzasidan onangizdan pasportni tiklash uchun pul olganmidingiz yo'q sizlarga sizga 700 ming so'm onangiz tomonidan pul berilmagan a yo'q nimaga tiklanmadi pasportingiz harakat qildigizmi harakat qildim aka kimga uchrashdiniz pasportniy stolga borganmanda nima nimaga olmadingiz nima nima dedingiz ariza tashladingizmi ariza anaqa hali tashlaganim yo'q ho pasportsiz yoqdan qanaqa qaytib keldigiz qozog'istondan shu sertifikatni anaqa manga anaqa o'sha оо vaqtinchalik berishganda oxirgi savolim gavhar opa ruxsat etsangiz sizga mahalla fuqarolar yig'inidan ish taklif qilishganda rad javobini beribsiz nima sabab bo'ldi shu mani o'shayerda biz kecha suhbatlashdik sizga mm. o'sha tozalash ishlarini buyurishibdi 700 yuz ming so'm oylik ham va'da berishdi. u unchalik qiyin ish emas ekan kuniga yarim soat vaqt ajratsa tozalab qo'ysa bo'lar ekan. yo'q deding, nega yo'q men anaqa yo', yo, yo demaganman ma, ma, man aytdim mayli ishlayveraman menga anaqa men я как хочу в будущем стать это, на, нормальным человеком я вот так вот Ну для сказать. этого надо сначала поработать потом учиться avval ozgina ishlab pul topib oyingni oldiga o'tirib keyin harakat qilsang bo'ladiku bunaqada bo'lmaydiku ishlamabsanu baribir ham xohlamadim xohladim deyapsan ishlamading o'g'lim qanaqa bu Казахстане летал. А паспорт? У него есть образование, но он туда не ходил, потому что это... там один раз получился очень большой инцидент. С детства он при... вот это, имеет такую привычку бегать. Он имеет такую, по несколько дней его не было, было даже по вот это, по неделю. Я вот это, я его искала маленького. Потом, вы знаете, у меня было такое, что Благодаря этому меня лишили родительских прав. То, что я вот это за ребенком не смотрю и все такое прочее. Он четыре с половиной года провел, провел вот в детском доме. Из-за этого то, что вот меня лишили родительских прав. Он также продолжал бегать. Ему там врезали один раз. Когда? Ну, вот это, как я вам сказать, врезали, он испугался в этом кол колледже, он перестал оттуда вот это, перестал туда ходить. Понятно. Вот так, перестал туда ходить. Ну, Но ну, он а единственный, он благодаря этому потерял большую сумму денег, ему где-то должны были, а ты вот это государство должно было выдать идет где-то 20-25 миллионов. Шунчики утру альбаги, что берили, да и qanaqa man tushunmayapman bir oygina o'qisangda o'qimasang stipendiya bermadi deb yo'q stipendiya manga umuman hech kim bermaganda bir oy o'qigansanu bor yo'g'i to'g'rimi ho'p adashmasam u e, ijtimoiy işte, himoya davlat tomonidan olish uchun qahramonimiz o'sha şey, o'rta ma'lumotga ega bo'lishlari kerak ekan to'g'rimi mu? mutaxassislarimiz ham kelishgan to'g'rimi uy joy o'sha moddiy yordam ko'rsatilarekan детдомdan chiqqan bolalarga lekin o'zi yordam berishadi ular hayotda o'sha kollejga joylashtirishgan keyin xabar olishdimi sandan ular ha xabar olishdim shu agar anaqa o'qisang biza sanga uy подъемный ham beramiz nega san o'qimayapsan man tushun o'shanda anaqa anaqa bollaranaqa qo'rqdim что manda pul anaqa olib o'ldiramiz agar pul bermasang shunaqa anaqa deyishdida Um, uyuyda, mzada, bu o'ttizinchi mehribonlik uyida tarbiyalangan sergey o'ttizinchi mehribonlik uyi bizada o'zbekiston respublikasi bo'yicha mehribonlik uylarini ichida bir yagona bo'lgan imkoniyati cheklangan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan yetim va ota ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar uchun hisoblanadi bunda aqliy rivojlanishda orqada qolgan bolalar tarbiyalanadi hammasi shunaqa bolalar uyerda imkoniyati cheklangan bolalar uchun kasb hunar kollejida o'qigan sergey toshkent shahrida mirzo ulug'bek tumanida va uh, u uh, yerni bitirganda mana onalik huquqidan mahrum qilingan deyapti onalarini uh, bitirib uh, keyin kollejga borgan va kollejda o'sha endi har bitta joyda um, bo'ladi misol uchun bolalarni bir biriga bo'lgan sho'xligi boshqasi qolaversa bu kollejda ham hammasi shu imkoniyati cheklangan bolalar ular o'sha bir biriga shunaqa bosim o'tkazgan holat bo'lgan bo'lishi mumkin va shuni bahonasida mana bir oy o'zi aytib turibdi bir oy borganman boshqa bormaganman deb va boyagi stipendiya masalasi boshqa uy joyga navbatga qo'yilgan mehribonlik uyi tomonidan onalik huquqidan mahrum qilingan bo'lgandan keyin onasini nomida uy bo'lmaganligi sababli navbatga qo'yilgan hokimiyatga va uy joy berishga manzillarigacha aniq bo'lib buni qidirgan yoki borgin degan paytda buni o'zini topish imkoni bo'lmagan mana rossiyagacha borib kelganman dedi biz ko'rsatuvdan oldin gaplashdik umuman olganda kollejni agar bitirganda edi oxirigacha o'sha uch yil davomida borib o'qib o'z vaqtida daomadni joyida bo'lib hammasini o'qib diplomini olib eganda bunga o'sha davlat tomonidan beriladigan bir yuz besh barabar eng kam ish haqining bir yuz besh baravar miqdorida Раш Сергей к нам пришел в 2016 году, так как дети сироты у нас при колледже есть общежитие предоставляются комнаты двух-трехместные комнаты четырехразовое питание полное проживание полный, полный пансион, так скажем, да? Сергей у нас Исчез через два дня после начала учебы. Естественно, мы ну, так как учился, ребенок учился. новенький, мы сразу обратились в РУВД нашего района, подали запрос на розыск. Искали где-то месяца два, два, два с половиной. За это время, пока он находился в розыске, естественно, стипендию ему никто не может начислять, потому что его в наличии нет. Это закон это мы не можем нарушить, правильно? Вот. После того, как Сергея нашли, привезли к нам, мы с ним провели беседу, опять ему определили место, это спальня в комнате. Он согласился с нами, что он будет учиться. Этого хватило всего на 4 часа. И он опять пропал. И так длилось почти два года. Здесь, понимаете, сейчас уже разговор идет о межличностных их отношениях. Мы не можем же каждого ребенка за руку держать и возле себя посадить, и чтобы что он был под контролем непосредственно. Мы же не тюрьма, мы колледж. Я yo'q o'zing o'ylagin yigirma yosh bola katta kurslar meni urishdi urdi qo'rqdim ketib qoldim deb bir oygina o'qib stipendiya bermagan demoqchisan ng man o'zim aytmoqhimanleki что haqiqata gapir anaqa haqiqat man o'zim kollejga kelganimda o'sha yerda o'sha yerda bolalar bor edida bolalar o'sha yerda ko'rsat o'sha bolalarni mana marg'ilondagi kollejlarni hammasini dabdala qilib ko'rsaa oi internetlarda mayli alamzada bo'lishing kerak emasda bolam bizani davlatni qara shundoq o'qityapti ishlatyapti yana uylar qilib beryapti man bitda nazira opa degan ayolni bilamanda yetmishdan oshib ketganlar kollejdan ishdan bo'shatishmaydi ular tarbiyachilar shu bolam yettita bolam bor sakkizta yetimxonadan chiqqan bolam bor o'shani sudlashib uy olib berish uchun yurimman to'rttasini g'alaba qozondim deb yurgan ayollar bor bolam agar sanga uy kerak bo'lsa san yolchitib o'qib qo'yishing kerak edi kollejda bu daydalik hayotga o'rgangan faqat uydan qochgan o'shani uchun onasi buni mehribonligiga uyiga topshirdilarmi yigitimiz aytyapti kecha suhbatlashganimizda onasi uyalganidan mani ekranga olib chiqmagan degan lekin o'z onalik huquqidan mahrum qilish bu uyat emasmi ixtiyoriy ravishda işte, bolani o'zini onalik huquqidan mahrum qilib mehribonlik uyi deb topshirib qo'ygan lekin bola hli kasal bo'lgan bu, bu bizni mehribonlik uyida ham shunaqa holatlar bo'lgan buni yoshligidan o'sha daydilik hayotidan qutqarish uchun buni davolash kerak edi mani fikrimcha hozir endi hamma narsa o'tdi ketdi endi hozir bitta yo'limiz buni pasport fuqarolik pasportini tiklashimiz kerak keyin fuqarolik pasportini tiklaganimizdan keyin bunga ish o'rnidan ishla taklif qilib ishga joylashtirishimiz kerak balki davolash kerakmikan buni yana bir bora man tushunmayman davolashimiz ham kerak albatta albatta ko'rikdan o'tkazib uni davolatishga ham yotqizishimiz kerak nazoratga olishimiz kerak bu yigitimizni hozir bu bolamni bo'sh qo'yib qo'yadigan bo'lsak bu که گوست جنات صادر قولش ممکن shu pasport masalalarini hal qilishimiz kerak hozir bu bilan gaplashganimizda aytdiki o'sha moddiy tomondan yetarli bo'lmagani uchun man pasport ololmayapman chunki jarimasi bor boshqasi bor pasportga to'lovlar bor o'shalarni to'laolmaganim uchun ololmadim dedi mayli ozgina ishlasa oladiyu o'sha p albatta hozir ishsiz ishsiz yuribdi o'shaning uchun mayli biz o'sha saxovatpesha homiylarimiz tomonidan moddiy yordam berib pasportni tiklashga yordam beramiz xudo xohlasa keyin ishga joylashtirish masalalari o'sha davolash masalalarini agar murojaat qilsa yordam beramiz deyishdi albatta gaplashdik ular bilan ham mai u o'zi kelsin bizga murojaat qilsin ukajonim biz hal beramiz ishini murojaat qilishini ham kutib o'tirmaymiz mana men hozir danilarni olaman hamma ma'lumotlarnide yordam beraman chunki juda ham jonim achiyatti hozir har bitta bola bizani bolamiz bizani tumanimizni bolasi biz yordam beramiz Rahmat. avvalambor bu yigit o'zlarini kelajaklarini bundoq mo'ljallab kerak, nima qilishi? bizaga aytganlarida aytdilarki uy berishmadi dedilar mana shunda man, man faina opam bilan telefonda gaplashdim darrov aloqaga chiqqan aydilark yo'q bu yigit o'zi kelmadi endi sergey sanga kelsak -ke man sanga hozir kontaktlarimni beraman dushanba kuni manga telefon qilib chiqasan birga man mirzo ulug'bek tumaniga boraman o'zilari o'sha deputat yigitlar bilan pasportingni biza qilib beramiz endi yani bu yog'iga san o'qishingni o'ylashimi kerak endi bitta narsa bu bilan hozir ishlash kerak bu bola hozir tayyor qilish kerak pasport ol oladi bu ishlashni xohlamayapti bu o'n kunda pasporti bo'ladi mayli pasportiga hujjatlarni rasmiylashtirishga topshiramizda psixologlar bilan biza oila markazida ishlaymiz bu bola bilan mana shu narsa kerak mani nazarimda pasport bo'ladi u oddiy narsa u qiyin narsa emas bu bola bilan ishlash kerak ishlaymiz bu bola hozir gapiryaptiyu lekin nazarimda ishni ishlashni xohlamayapti daydilikka o'rgangan bola ishlashi juda qiyin to'g'ri sizga o'sha mahalladan ish taklif siz aytdinizki man kelajagimni yorqin boshqacha tasavvur qilaman dediz aynan qanaqa ish orqali siz kelajagingizni qanaqa tasavvur qilasiz shuni bilib olishmoqchi mutaxassislarimiz kim bo'lmoqchisiz qanaqa ish qanaqa kasbni egallamoqchisiz qo'lingizdan nima keladi я интересуюсь благотвоительности я хочу помочь всем yaxshi sergey masalan birorta kasbingni atgin o'sha kasbdoshlar kasbingni etsam birorta ustozlarni yollab biz o'zbek xalqi yonida shogird qiladi sani yetaklab yurishi mumkin tayyor shu o'rinda bir narsani aytmoqchiman hozir aytdilarki mehribonlik uylari bo'lmasligi kerak o'zbekistonda deb birinchi navbatda ana shu hozirgi mehribonlik uylaridagi holatni ko'radigan bo'lsak asosan bu yerda kam ta'minlangan ijtimoiy yetimlar <laughs> soni ko'payib ketgan ota onalik huquqidan специально endi o'zlari shaxsan nima bilan chiqishadi tashabbus bilan chiqishadiki mani ota onalik huquqidan mahrum qil bolam kelgusida davlat tomonidan beriladigan barcha imtiyozlarni olsin deb shunaqa holat juda ham ko'p e, e, bu nafaqat biznes ekanda xuddi shunday chunki u yerdagi yetimlar soni misol tariqasida oladigan bo'lsak bir yuz beshta e, mehribonlik uyidagi bolardan atigi ikkitasi yetim qolgani ota onasi vafot etganlar qolgan hammasi kam ta'minlangan bolalar тебя кормил государство вот с двенадцатого года до шестнадцатого года четыре года ты там был да тебя кормили одели обули и опять А и тебя устроили на учебу, так, в колледж. А ты всего сам говоришь, что го, э, месяц обучился и куда-то исчез. Или допустим, я в колледже месяц обучился. Вот, вот, в колледже, не а в интернете, в И ты, конечно, 4 года учился, как ваши эти наши специалисты сказали, что твертил Хандайдер Яшагансан, Кедеб, Нама, qilib o'qigan ham emasda ha. o'qigan ham endi bitta narsada bolam san hozir man nima deydi благотворительность qilmoqchiman mana shuni это не работа kasb sanga hunar emas san bitta hunarni maxsus bir yaxshi negizini sh boya aytdilar umida opa shogirdlikka tushib o'sha mashina yuvadigan emas mashinani tayyor taxlaydigan tuzatadigan yig'adigan ustaga shogirdga kirsang shogird bo'lib kirsang yetishasan o'sha o'zingni благотворительность qiladigan rejangga tushunyapsanmi xayriya qilish uchun odam baribir o'zidan yaqindan o bu bola shli endi birinchi он может birinchi hozir bundoq qilsakda pasportlarni qilgandan keyin bulardan maslahat qilib o'sha doktorlar bilan uni o'qishini tamom qilib diplomini olish iloji bormi Он, он может Я учиться, учился, он может заниматься какой-то колледж есть данное Он в состоянии Врачи что говорят? Он нормальный, он может работать, зарабатывать. Работать работать он может. Может. Но не хочет. Ага. Здесь был вопрос, вот вопрос, поднят о подъемных деньгах, которые должен был он получить. Подъемные деньги, дети сироты, получают после окончания колледжа. С таким условием. Это согласно закону, что он должен трудоустроиться официально, получить трудовую книжку, ИНН, пенсионную, чтобы были отчисления налоговые уже производились, выписка из приказа. Эти пять документов должны были бы предоставлены, и никто эти подъемные деньги не собирается класть к себе в карман. Это его деньги, государство выделило для него. Ему для этого всего лишь надо выйти на работу, устроиться. А я тогда устроился, я тогда устроился официантом работать в одной, в, в, в один, вот Айбек метро, знаете, где находится? Там и там был раньше ресторан Маестро. Я тогда туда устроился официантом работать. Чего я... ты ушел? В связи с тем, то, что он, был приказ закрыть этот ресторан. Хорошо, других ресторанов же много. Я во всех, я во всех во всех работал, Палаха я тоже работал официантом. ishga joylashgan bilan u ofitsiantlikda mehnat daftarchasi ochilganmi yo'qmi bu narsani ham bilishimiz kerakda u yarim yil ishlaydi н вот mana shuning uchun ham muammo shundaki mana shu rasmiy ravishda hozir mana aytganlaridek mehnat daftarchasini ochib biron men defektologman o'zim ham aynan mana shunaqa maktab internatimiz bor sirdaryo viloyatida shunaqa aqli zaif bolalar bilan ishlayman hozir biz hammamiz aytyapmiz ishga bu ishga kirasanmi o'zidan so'rayapmiz bu ishlolmaydi ishlashi mumkin qanaqa ishlar erda o'zini chilangarlik nima deydi poyabzal ta'mirlash etik do'stlik yana qanaqadir besh olti xil o'zi o'sha mehnatga yo'naltirilgan yo'nalishlari bor bu kasbga faqat shuni qila oladi bu boshqa qila qila boshqaqiloladi hozir buni o'zidan so'rayapmiz buni hozir gapiryapti yigirma yosh deyapti lekin buni fikrlashi o'zini tutishi yigirma yoshga javob bermaydi birinchidan o'qishni tiklash kerak undan keyin bir qaysi mutaxassislik bo'yicha bitirsang o'sha mutaxassisligida agarda san yaxshi davolanib chiqqaningdan keyin bu ish bilan shug'ullanishing mumkin san ofitsiant bo'lib ishlayolmaysan yo'q mumkin emas hech ham juda yam bu qiyin ish mas'uliyatli ish chunki har bitta kelgan men nima deydi mijozga sen xizmat qilishing kerak san bu ishni qilolmaysan bolajonim o'shaning uchun sanchi oson ishga blog anaqa bo'lmoqchiman deyapsan san hozir благотворительност hayriya ishlar bilan shug'ullanyapsan san u uchun san o'zing boy bo'lishing kerak uzr so'rayman san hozir to'xtab tur man gapiray san oldin o'zing hamma yog'ing ma'naviyating moddiy taraflama zo'r bo'lganingdan keyingina boshqalarga yordam bera olasan uzr so'rayman а, конечно, конечно, я, я, конечно, не имею права здесь это в чужую жизнь лезть, но вы не осуждайте человека, вы не осуждайте, вы не осуждайте человека, просто не осуждайте и все. Если тебе предложат вернуться в колледж, ты вернешься там? Я диплом Диплом бар? diplom bor pasport bo'ladi ishlari bo'yicha gapirishyapti mana ishga joylashtiramiz deb va'da ham berishdi gavhar opa keyin uy joy bilan ta'minlanish masalasi ochiq qolib ketyapti shu masalada oydinlik kiritmoqchi edim hali yigirma yosh ekan yetim va ota ona qarmog'isiz qolgan bolalarni uy joy bilan ta'minlash to'g'risidagi nizomda ko'rsatilgan o'n sakkizdan yigirma uch yoshgacha bularni hali vaqtlari bor mirzo ulug'bek tuman hokimligiga murojaat qilib ro'yxatda turar ekanlar navbatda muhtoj sifatida uy joy bilan ta'minlanishlari mumkin faqat tez tez o'sha uy joy bo'limiga borib uchrashib turishlari kerak o'zi o'zim manda hech qanaqa diagnoz yo'q почему люди на меня написали то что у меня есть диагноз manda hech qanaqa diagnoz yo'q sergey sergey san, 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 san man o'zim ham da g'ashim kelib turdi davolash kerak degan gapni qayta qayta gapirishganda san kasal emassan lekin san dangasasan man danasa dangasalik ham yomon kasal yo'q man dangasa я uh, не лентей ya не лентяй ya могу работать я могу работать еслtursan o'g'il bola yigirma yes, yasharsan yes. katta bo'lganingda ishlamaysan san uе katta bo'lib bo'lding bolam uh, sergey hozir juda mehrga zor uni boshini silab biza boya aytganingizdek psixologlr bilan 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 ishlab buni yo'l ko'rsatishimiz kerak yo'naltirishimiz kerak hozir buni bor otangga bor onangga bor deb u yoqqa bu yoqqa jo'natadigan bo'lsak bundan foyda yo'q yo'q hech kim unaqa demayotgan deyayotgani yo'q hamma yordam beryapti yo. sergey man hayron bo'lyapman s qilayotganingga pasport qilib beramiz deyishyapti to'g'rimi yo'qmi bular dokumentini beramiz deyishyapti kollej uy beramiz deyishyapti keyin подъемныйni olasan deyishyapti navbatda turibsan uy olasan deyishyapti buning uchun faqat ishlashing kerak msalasi hal bolsi nimaga sal siqilyapsan mana mani deyishyapti то что mani anaqa yotqazish kerakda anaqah hech kim yotqizish kerak deyotgani yo'q psixolog bilan ishlash kerak gaplashish kerak ozgina o'sha ishga moyilligini kuchaytirish kerak balki o'sha psixolog bilan gaplashsang kasb tanlab olasanda bu ish bo'yicha borib ishlab ketasan shu ma'noda deyishyapti hech kim seni kasalxonaga yotqazmoqchi emas ma'lum bir vaqt o'tar balkim bir oy o'tar balkim besh oy o'tar bitta mana shu mahallada duv duv gapda shu bolani hayotda o'z o'rnini topishini mana hayotda isbotini ko'rmoqchimiz xuo xohlasaohs biza bu mavzuga yana qaytamiz qaytaveramiz toki shu mayli mana niyatimizga yoaa aytyapti man kaa kasal emasman man soppa sog'man man ishlamoqchiman deb shuncha odam oldida so'z beryapti bu ko'rsatuvni butun respublika ko'radi mn soz man so'z beryapman то что man ishlayman man dangasa я обещаю всем людям я всему узбекистану обещаю то что я буду работать barakallarahmat rahmat vaqt soat kelganda sergey mana shu yerda o'tirasan man ishni qo'limga ol oldim man zo'rman deysan va hammamiz mana san uchun xursand bo'lamiz yana uchrashguncha xayr omon bo'linglar salomat bo'ling tanlash imkoniyati -nice. o'z qo'lingizda xonadon sotib oling sovg'asiga avtomobil oling salomatli мен сюзанне гүл қоғаздарыны тапсия